Assalomu alaykum, azizlar. Yangi she'rlardan o'qib bermoqchiman. Shofirkonning Savraq qishlog'ida yashovchi maorif faxriysi Obloqul Jabborovning jaydari falsafasi. 85 bahorni qarshi olayotgan bu otaxon bilan onda sonda suhbat qilib, juda ko'p narsalarni o'rganaman. Xullas, shu she'r: Yolg'izlanib qolar ekansan. Bu dunyoni o'tkinchi, bevafo derlar. Nelarnidir berib, neni olarkansan. Shodligidan ko'proq jabru jafo derlar. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Bir hovlida yashar edik 10 o'g'il qiz. Ota onam birin ketin o'tdi, afsus. Tug'ishganlar, yaqinlar ham ketdi esiz. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Qayon ketdi aka uka singillarim, opa, amma, xola, bog'dagi gullarim? Topganimdan ko'proqday yo'qotganlarim. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Orzularning osmonida uchar edik, yulduzlarni kaftda tutib quchar edik, mehr mayin birga birga ichar edik. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Asta sekin o'tib ketdi do'st jo'ralar, ayroliqning tig'lari bag'rim yaralar. Gar sog'insam, ular qalbimdan mo'ralar. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. O'sha dunyo davom etar, o'sha hayot. Yaxshiligu iymon, insof bo'lsin qanot. Ey razolat, hasad, g'iybat, dastingdan dod. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Do'st yo tengdoshlar diydorini sog'inaman, o'tganlarning ruhi ila ovunaman. Qismat shu ekan deb noiloj ko'naman. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Shukur deyman Allohimga hamdu sano, umr oqib ketayotir misli daryo. Yashamoq shart, yuraklarga sochib ziyo. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Rohat farog'atdan ko'pmi g'aming, dunyo? Azobing mo'l, qachon to'lar kaming, dunyo? Tinch xotirjam bo'lsa har on daming, dunyo. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Ezgu ishing, nurli izing qolsin ekan, elga hurmat, dilga olov solsin ekan, illat g'urbat oyoqlari tolsin ekan. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Haq yo'lidan yurganlar murodga yetar, Tangridan qo'rqmagan kaslar izsiz o'tar. Boring berib vatan sha'nin ko'kka ko'tar. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Yaxshi yomon kunda qo'lla, qodir egam, jamolingni ko'rmoqlikka mushtoq men ham. Omon sendan umidvordir qo'lda qalam. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Yashayversang, yolg'izlanib qolarkansan. Ikkinchi she'r: Otang bo'lsa. Otang bo'lsa, qadding xam bo'lmas, rizqing butun, dilda g'am bo'lmas, boshing ko'kda, ko'zing nam bo'lmas. Suyanch tog'im o'zingiz, ota. Otang bo'lsa, yaqinlashmas yov, ko'kragingdan itarmas birov, qosh sochingga qo'nmas qor qirov. Dur gavhar har so'zingiz, ota. Kuch qudratga to'lib yurasan, qadri baland bo'lib yurasan, ko'ngling ham to'q, kulib yurasan. Ko'zga surtay izingiz, ota. Adashmassan dasht cho'llarda ham, qoqilmaysan tosh yo'llarda ham, qolmaysan. Yomg'ir do'llarda ham yorug' etay yuzingiz, ota. Farzandim deb qasrlar qurgan, otday chopib, yelib yugurgan, suv simirib, toshni kemirgan bo'lay ko'rar ko'zingiz, ota. Ranjitmagin, ko'tar boshingga, shaytonlar yo'lamas qoshingga, aralashmas og'u oshingga. Menman kech kunduzingiz, ota. Kafta tutib opishlab yursam, uzolmasman qarzim shunda ham. Omon kunda 100 bor yo'qlasam, oqlay nonu tuzingiz, ota. Oqlay nonu tuzingiz, ota. Omon Abdulla, Buxoro viloyati Shofirkon tumanidagi Savrak mahallasi, O'zbekiston Jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi, shoir. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.